Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz obunachilari. Mana ingliz tili darsimizning 3-chi qismiga ham yetib keldik. Bugun sizlar bilan 20 dan 99 gacha bo'lgan sonlarni o'rganamiz va shu bilan birga otlar. Otlar deganda hayvonlar emas, otlar, ya'ni so'z turkumlari haqida ham biroz gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Birinchi o'rinda sizlar bilan 20 dan 90 gacha qismlarsiz gaplashib o'tamiz. Ana undan keyin qismlarini qo'shish o'rganamiz. Ya'ni 21, 22, keyin 31, 32 deyish orqali. Har bir sonni qaytarganimdan keyin, ya'ni aytganimdan keyin siz o'zingiz bilan takrorlashni unutmang, chunki bu talaffuzingizga juda ham katta yordam beradi. Demak, 20 sonidan boshlaymiz. O'tgan safar 20 sonida to'xtagan edik. Bugun 20 sonidan boshlaymiz. Demak, 20, 20 yoki 20. Aytaramiz. 20. 20. 20. 20. Buni o'tgan safargi darsimizda aytib o'tdik. Ikki xil shevada, ikki xil aytilishi mumkin. Ya'ni amerikancha shevada odatda 20 deyilsa, britancha shevada odatda 20 deyiladi. 30, 30. 30. F s aralash shu yerda talaffuzga ega bo'ladi. Bu th harfi, ya'ni 30. 40. 40. 40. 40 sonini qizilga bo'yab qo'yganimiz sababi bu yerda ko'pchilik xato qilishadi odatda. 4, ya'ni 4 sonida u harfi bor, a bu yerda u harfi yozilmaydi. Ya'ni 40 sonida u harfi yozilmagani uchun aynan qizilga bo'yab qo'ydik. 40. Ko'p qilinadigan xatolarni eslatib o'tishga harakat qilamiz sizga. 50 soniga o'tamiz. 50. Yana bir bor qaytaraman. 50. Endi esa 60 dan 90 gacha bo'lgan sonlarga e'tibor beramiz. Bu yerda unchalik o'zgarish bo'lmaydi. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'nlik sanoq sistemasiga o'tganda TY, mana TY qo'shimchasi qo'shilyapti. Ya'ni 1 dan 9 gacha bo'lgan sonlarga TY qo'shimchasi qo'shilib qolyapti. Ya'ni 60 6 soni 6 bo'ladigan bo'lsa, uni 60, ya'ni 2 xonali songa aylantirish uchun TY qo'shimchasini qo'shilyapti. Demak, boshladik. Talaffuzga e'tibor berasiz, biz bilan takrorlashga harakat qiling. 60. 60. Ya'ni 60. 70. 70. 70. 80. 80. 80. 8 soni o'zi t harfiga tugagani sabab ty qo'shimchasidagi t tushib qolib, y harfini o'zi qo'yilgan. Bu talaffuzni osonlashtirish uchun. 80. 80. 90 soni 90. 90. Ya'ni 90. Endi qismlarini aytish uchun mana bu sonlarni yodlab olganingizdan keyin u yoq juda ham oson bo'ladi. Ya'ni 1 dan 9 gacha bo'lgan sonni bu sondan keyin ishlatishingiz o'sha sonlarning qismini qo'shishga olib keladi. Ya'ni siz 20 sonini bilsangiz, bu degani siz 20 dan 29 gacha bemalol sanay olasiz. Ya'ni 21 qaytarishga harakat qiling. 21 22 22 23 23 24 24 va xuddi shu kabi qolgan 90 gacha bo'lgan sonlarni ham xuddi shu shaklda aytib ketaverasiz, ya'ni 67 67 demoqchi bo'lsangiz, demak 67. 56 aytib ko'ring. 56. To'ppa to'g'ri 56. Endi 91 deya ko'ring. 91. To'g'ri.
Demak, 20 dan 90 gacha bo'lgan sonlarni yodlab olsangiz, undan keyin 1 dan 9 gacha sonlarni qo'shib qo'yish orqali ularni qismlarini yaratasiz. Demak, 99 gacha bo'lgan sonlarni ko'rib chiqdik. Albatta, videoni pauza qilib, ularni daftaringizga ko'chirib olish esingizdan chiqmasin. Va uyda o'tirib turli xil sonlarni, ya'ni miyangizga kelgan sonlarni yozib chiqib, ularni yozilishini mashq qilishni unutmang, chunki nafaqat aytilishi, balki yozilishi ham biz uchun juda ham muhim. Endi sizga mashq. Mana bu sonlarni videoni to'xtatib, yozib yozish mashqini bajaring va biroz buni bajarib bo'lishingiz bilan videoni yana davom ettiring. Men bu sonlarni o'zim sizga aytib chiqaman. Demak, videoni to'xtatishingiz mumkin. Endi davom etamiz. Demak, 46 demoqchi bo'lsam, men birinchi 40 ni aytaman. 40, keyin 6. 46. 62 demoqchi bo'lsam, 62. 62. 27. 27. 27. 90 qismi yo'q, o'zini aytaman. 90. 90. 34. 34. 34. Ajoyib. Endi lar ko'plik qo'shimchasi, ya'ni o'zbek tilidagi lar. Lar qo'shimchasi. Misol uchun, mashina bitta ni anglatadi. Mashinalar xayolingizda albatta ko'p mashinalarni tasavvur qilasiz. Ingliz tilidagi lar qo'shimchasi o'sha otga s qo'shimchasini qo'shish orqali yasaladi. Ya'ni ot, hayvon, ot. One horse. One horse. Ya'ni bitta ot. Birdan oshiq sonni ishlatiladigan bo'lsa ot bilan, albatta siz uni ko'plik shaklini yasashingiz kerak. Ya'ni 2 soni ishlatildimi, demak u otning ko'plik shakli, ya'ni lar qo'shimchasi qo'shilishi kerak. One horse, two horses. Ya'ni bitta ot, ikkita otlar. Davom etamiz. Chair. Yana bir bor qaytaraman. Chair. Bu kursi, ya'ni o'rindiq degani. Ruschada stul. Demak, bitta o'rindiq. One chair. One chair. 24 o'rindiqlar. 24 chairs. 24 chairs. Odatiy xato bu 24 sonini ishlatgandan keyin s qo'shimchasini qo'shmaslik. Ular sizni tushunishadi, lekin siz xatolik bilan o'zingizni tushuntirgan bo'lasiz. Keyingisi table. Yana bir bor qaytaraman. Table. One table. Bitta stol. Demak, table degani stol. One table. One table. Endi 5ta stollar demoqchi bo'lsam, five tables. Five tables. Demak, keyingisi one house. One house. House o u kelganda a u qilib o'qilar ekan, e'tibor bering o'qilishiga. House degani uy degani. One house. Bitta uy. Endi 82ta uylar. 82 houses. 82 houses. Demak, lar qo'shimchasi s qo'sh orqali yasalar ekan. Keyingi qoidamizga o'tamiz. Lekin agarda siz tanlagan ot x o s c h s h z harflariga tugasa, unda s emas, e s harflari qo'shiladi. Agar ot siz tanlagan ot y harfiga tugaydigan bo'lsa, ya'ni ingliz tilidagi y harfiga, ko'plik qo'shimchasi ies qo'sh orqali yasaladi. Bu oson qoida. Demak, ko'ramiz. One box. One box. Box degani quti degani, ya'ni korobka. X harfiga tugagani uchun oddiy s harf qo'shilmaydi. Buni es harfi qo'shilar ekan. Demak, one box. Ikkita qutilar demoqchi bo'lsam, two boxes. Two boxes. Odatiy xato x harfidan keyin to'g'ridan-to'g'ri s harfini ishlatilishi.
sizni yana bir bor qaytarib o'taman. Sizni tushunishlari mumkin, lekin siz o'zingizni xato tushuntirgan bo'lasiz. Keyingisi one tomato. Qaytaraman. Tomato. Tomato degani, ya'ni pomidor degani O harfiga tugagani uchun oddiy S harfi bilan qo'shilmaydi. Bunga ES qo'shamiz. Ya'ni birdan boshqa son ishlatiladigan bo'lsa, uni ko'plik shaklini yasashimiz kerak. Three tomatoes. Three tomatoes. Keyingisiga o'tamiz. One country. One country. Country so'zi mamlakat, davlat degani. Demak, e'tibor bering, y harfiga tugayapti. Bunga oddiy s qo'shmaymiz. Bunga ies qo'shishimiz kerak. One country. Endi ikkita davlatlar demoqchi bo'lsak, two countries. Ies qo'shamiz. Two countries. I harfini qizilga olib qo'yganimiz sababi, e'tibor bering, y harfi I harfiga o'zgarib ketadi. Demak, y harfini tushirib qoldirib, to'g'ridan-to'g'ri ies qo'shar ekanmiz. Keyingisi one toy. One toy. Toy degani o'yinchoq degani. Endi ikkita o'yinchoqlar demoqchi bo'lsangiz, two toys. Two toys. Siz hozir hayron bo'lgan bo'lishingiz mumkin, nima uchun s harfi qo'shildi bu yerga? Ies emas. Yana bir bor qoidani yozib qo'ying yoki eslab qoling. Agar otimiz y harfiga tugasa, unda ies qo'shamiz dedik. Lekin y dan oldin unli harf bo'ladigan bo'lsa, oddiy s qo'shib qo'yasiz. Yana bir bor qaytaraman. Agar otimiz y harfiga tugagan bo'lsa, uni ko'pligini yasash uchun ies qo'shamiz. Y uchirib qoldirgan holatda, lekin bundan oldin e'tibor bering, y harfidan oldin unli bo'ladigan bo'lsa, unda to'g'ridan-to'g'ri s harfini qo'shib qo'yamiz. Demak, bugun 20 dan 99 gacha bo'lgan sonlarni va ular bilan ishlatilishi mumkin bo'lgan so'zlarni o'rgandik. Bularni uyda mashq qilishni unutmang va albatta talaffuz qilishni ham o'zingizga odat qiling. Savol va takliflar bo'lsa, ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamga murojaat qilishingiz mumkin. Siz bilan IELTS-FOCUS